Tinch osuda vatanda yashash baxti. Bunday tinchlik, xotirjamlikning hukm surishida kunni tunga, tunni kunga ulab mehnat qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining munosib hissasi bor. Bugungi ko'rsatuvimiz hayotiga fidoilikni mezon qilib olgan, yurt tinchligi, osoyishtaligini ta'minlashni muqaddas burchi deb bilgan sharafli kasb egalariga bag'ishlanadi. Sababi 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni. Sizda orom qayda? Sizda tun qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El yurt oromini asragan zotlar el mehri asrasin sizni har joyda. Sizga sabot bersin, sizga kuch bersin. Buyuk zotlar ruhi shunday pallada. Har kun oftob bilan sog' ko'rishib yuz, uydan omon chiqib, omon qaytingiz. Rostov ulug' bo'lsin, Turkiston bo'lsin, xonadoningiz va mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'kchiroq bo'lsin. Burchga sadoqatli, ey fidoilar, pokligingiz sizga qo'zmonchoq bo'lsin. Yangi O'zbekistonni barpo etishdek buyuk maqsad sari keng ko'lamli islohotlar amalga oshirib kelmoqda. Hayotimizda bo'y ko'rsatayotgan islohotlarning tag zamirida mamlakatimizni har tomonlama rivojlantirish, xalqimizning erkin va farovon hayotini ta'minlash, huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilish asosiysi fuqarolar roziligi turibdi. Eng muhim yurtdoshlarimiz ichki ishlar organlarining har bir xodimi timsolida o'z himoyasini ko'ra olyapti. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasida so'nggi yillarda bir qator islohotlar amalga oshirish bilan bir qatorda ichki ishlar organlarida ham ijobiy jihatlarni inobatga olgan holda islohotlar keng miqyosda amalga oshirilmoqda. Bu borada aynan kadrlar tanlash, kadrlarni salohiyatini oshirish bo'yicha ham yuqori saviyada ishlar tashkil etilgan. Avvalgi yillarda ichki ishlar organlarida kadrlarni, nomzodlarni qabul qilish bir qator qiyinchiliklarga olib kelgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib soddalashtirilgan tartiblar joriy etildi. Bunda nomzodlarimiz yoki fuqarolarimiz aynan ichki ishlar sohasiga kirish borasida bir qator qulayliklarga erishilgan. Eng muhim jihat shundaki, hozirgi kunda so'nggi islohotlar bo'yicha ichki ishlar organlariga qabul qilishda faqat Ichki ishlar vazirligi akademiyasi litseyini hamda ma'lum muddat davomida jamoat tartibini saqlash bo'yicha profilaktika inspektorining yordamchisi lavozimida xizmat qilgan nomzodlar ichki ishlar organlari sohasiga qabul qilinishi alohida belgilab qo'yildi. Bu ham alohida ichki ishlar organlarining yanada rivojlanishi bo'yicha alohida e'tibor etsak adashmagan bo'lamiz. Bundan tashqari ichki ishlar organlarida yanada salohiyatli, professional, yetuk xodimlarni tayyorlash borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorga asosan ichki ishlar organlarini ma'naviy ma'rifiy ishlarni konsepsiyasi joriy qilingan. Ma'naviy ma'rifiy ishlar konsepsiyasi doirasida har bir ichki ishlar organi xodimi rahbar bo'lsinki yoki quyi xodim bo'lsin, ma'naviy ma'rifiy jihatdan yuksak darajaga erish alohida e'tibor qaratilgan. Bu borada biz oxirgi tahlillarga e'tibor qaradigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlari bilan bog'liq salbiy holatlar juda ham kamayganini ko'rishimiz mumkin. Ichki ishlar organlari xodimlari uning rahbarlari tomonidan har oyda aholi bilan, fuqarolar bilan sayyor qabullar uyushtirilib borilmoqda. Bu sayyor qabullarda aholini qiynab kelayotgan muammolar o'z o'rnida yoki yuqori rahbariyat, yuqori darajada hal etilishi ko'zda tutilgan. Aynan shu kabi sayyor qabullarda ichki ishlar organlarini ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'limi xodimlari ham bevosita qatnashib kelib, ularni muammolarini, qiynab kelayotgan masalalarni hal etishda o'zimizni hissamizni qo'shdik. Hayotimizda ichki ishlar organlari xodimlarining roli nihoyatda katta. Chunki tinch, xotirjam yashashimiz, turli huquqbuzarliklarni bartaraf etish, yo'l transport hodisalarini oldini olish, ko'ngilsiz jarayonlarning ro'y bermasligi ularning sergakligi, fidoilligi tufaylidir. Ular tizimda chin vatanparvarlik bilan faoliyat olib boryaptilar. Tizimda erkaklar bilan bir safda xotin-qizlarning ham samarali faoliyat olib borayotganini alohida e'tirof etmay ilojimiz yo'q.
Keyingi yillarda boshqa sohalar bilan bir qatorda ichki ishlar organlar tizimida ham bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan ichki ishlar organida ayollarni huquq va erkinliklarini himoya qilish, ularni gender tengligini ta'minlash, ularni ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish maqsadida bir qator yangi lavozimlar joriy etildi. Jumladan, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tizimida ayollar masalalari bo'yicha bosh inspektorlik lavozimlar joriy etildi. Mazkur bosh inspektorlar ichki ishlar organi tizimida faoliyat olib borayotgan ayollarni erkaklar bilan tengma-teng ish faoliyatini olib borishda huquqiy ko'maklar berishi, ularni moddiy ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi, ularga yaxshi ish sharoitlarini ta'minlash kabi faoliyatlar bilan shug'ullanib kelmoqda. Bundan tashqari ichki ishlar organi tizimida huquqbuzarliklar profilaktikasi yo'nalishida ayollar masalalari bo'yicha inspektorlik lavozimlar joriy etilib, mazkur inspektorlar har bitta tumanda o'z faoliyatlarini olib borishmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlari haqida gap ketganda, tizim tarkibidagi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi vakillarining alohida o'rni borligini ta'kidlash lozim. Xodimlarning kasbiga sadoqati tufayli keyingi yillarda Namangan viloyatida huquqbuzarlik va turli jinoyatlarning oldi barvaqt olinmoqda. Buning tag zamirida ichki ishlar organlarining tizimli ish olib borayotganligi, o'z vazifasiga sidqidildan yondashayotganligi namoyon etib turibdi. Mamlakatimizda ichki ishlar organlarida olib borilayotgan islohotlar natijasida, xususan viloyatimizdagi 777 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida 806 nafar profilaktik inspektorlar faoliyat yo'lga qo'yilgan. Ularning barchasi jamlangan. Profilaktik inspektorlarning 800 nafari, ya'ni 99.2% oliy ma'lumotli, 6 nafar o'rta maxsus ma'lumotli xodimlar tashkil qiladi. Xususan 106 nafari huquqshunos, 695 nafari boshqa mutaxassislar xodimlaridir. Xodimlarga sharoit yaratish maqsadida viloyatimiz hududida 497 ta xizmat uylari bilan ta'minlandi. Shuningdek, profilaktik inspektorlarimiz tomonidan mahallalarda huquqbuzarliklar va jinoyatlarni oldini olish maqsadida bir qator ishlar tashkil qilindi. Xususan sayyor sudlari, har bir mahallaga alohida profilaktik inspektorlar biriktirilib, bu yil hisobidan viloyatimiz hududida 102 nafar inspektor psixologlar ta'lim muassasalaridagi huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha shug'ullanmoqdalar. O'rganishlar natijasida aniqlangan kamchiliklar, muammolarni bartaraf etish maqsadida sektor rahbarlari bilan hamkorligida ishlar tashkil etildi. Yurtning tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashda Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati xodimlarining ham o'rni katta. Dam olish kuni deysizmi, bayram sanalaridami, yarim tunmi, hamma vaqt ular xizmatga shay. Hamisha xalqimizning osoyishta hayotini ustun qo'yadi. Shuning uchun ham ularni chin jasorat sohiblari deyishimiz mumkin. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni shaxsiy tarkibi tomonidan 2021 yil 9 oy yakuni bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirildi. Ya'ni Namangan viloyatida hududda qidiruvda bo'lgan 9 ta jinoyatchi tezkor surishtiruv ishlariga amalga oshirib, qidirib topib, shahar, tuman va ichki ishlar bo'limlariga topshirildi. Bundan tashqari, viloyat hududida 32 ta bedarak yo'qolgan shaxslarni tezkor surishtiruv ishlarini amalga oshirib, qidirib topib, shahar, tuman va ichki ishlar bo'limlari tezkor vakillari bilan hamkorlikda o'z yaqinlariga topshirilishi amalga oshirildi. Jamoat joylarida jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Ya'ni patrul post xizmati batalyoni shaxsiy tarkibi tomonidan jinoyatchilikni oldini olish borasida bir qator ishlar amalga oshirildi. Ko'cha va jamoat joylarida sovuq qurol bilan harakatlanayotgan fuqarolarni aniqlash va tayanch punkti profilaktika inspektorlarga topshirib, ulardan aniqlangan sovuq qurollarni bildirgi asosida rasmiylashtirib olish yo'lga qo'yilgan bo'lib, jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha kunlik tiq tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Boshqarma patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni otryadlariga biriktirilgan yo'nalishlardagi ko'ngilochar maskanlar, turar va noturar obyekt rahbarlaridan hududda huquqbuzarliklarga yo'l qo'ymasliklari, obyektlarni Milliy gvardiya quruqlash pultiga ulash, yoritilishini ta'minlash, yetarli darajada kuzatuv kameralarini o'rnatish bo'yicha tushuntirishlar amalga oshirildi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari haqida soatlab gapirish mumkin.
chunki ularning maqsadi bitta, ya'ni haydovchilarni qoidalarga muvofiq harakatlanishga undash, yo'lovchilarning o'z manziliga sog'-omon borishlarini ta'minlashdir. Bunday jon kuyarlik, xalq uchun fidoilik ko'rsatish aslida chin vatanparvarlik ekanini anglash qiyin emas. Ular orasida o'zining tashabbuskorligi va fidoiligi bilan jamoa, xalq orasida hurmat, e'tiborga sazovorlari ham talaygina. Jumladan, ko'p yillik tajribaga ega, el-yurt tinchligini ta'minlash borasida fidokorona xizmat qilayotgan Martlik ordeni sohibi Shavkatjon Sodiqov ham bor. Yo'l transport hodisalarini oldini olish, jamoat tartibini saqlash, aholi xavfsizligi, yurt tinchligi va asosini ta'minlashda ichki ishlar organlari xodimlarining oldida katta mas'uliyat yuritilgan. Albatta, xalqimiz halovati uchun kuni tun xizmat qilish bizga yuksak sharaf bag'ishlaydi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, so'nggi yillarda tizimda ulkan islohotlar amalga oshirildi. Fuqarolarga sifatli va ishonchli xizmat ko'rsatish uchun tizim zamon talab munosib tarzda moddiy texnika bilan ta'minlandi. Birgina yo'l patrul xizmat sohasida to'xtalsak, zamonaviy texnikalar nafaqat inspektorlarni, balki harakat ishtirokchilarini ham ortishga, sasongachini oldini olishga xizmat qilmoqda. Bu kabi ijobiy ishlar muntazam tarzda yo'lga qo'yib kelinmoqda. 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kasb bayram kuni bo'lganligi bois fursatdan foydalanib, Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va shaxsiy tarkibi nomidan barcha safdoshlarim va hamkasblarimni samimiy muborakbod etaman. Xalq osoyishtaligini ta'minlashdik. Mas'uliyatli va mashaqqatli xizmatlar davomida yuksak sharaflarga ega bo'lishlarini tilab qolaman. Tizimdagi islohotlarni barcha soha va yo'nalishlarda ko'rishimiz mumkin. Jumladan, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi tomonidan ham aholiga ko'plab qulayliklar yaratilmoqda. O'tgan 5 yil davomida sohada juda ko'plab ijobiy islohotlar amalga oshirildi. Jumladan, 2005 yilga qadar O'zbekiston Respublikasi doimiy ro'yxatdan o'tgan fuqarolik bo'lmagan shaxslarga avtomatik tarzda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga tan olish joriy qilindi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining xorijga chiqish pasportlarini olish masalasi bo'yicha ekstraterritorial murojaatlar amalga oshirilib, ya'ni fuqarolarimiz yashab turgan hududlardagi ichki ishlar bo'limlariga ham murojaat qilishlari yo'lga qo'yildi. Shuningdek, doimiy ro'yxatdan o'tish masalasida fuqarolarning elektron murojaatlari ham ko'rib chiqilmoqda. Tizimda faoliyat olib borayotgan xodimlarning salomatligi ham doimiy e'tiborda. Ularning tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi, davolanishlari uchun malakali shifokorlar biriktirilgan. Kasal bo'lmasligini oldini olishda profilaktik ishlar o'tkazib kelinyapti. Yil davomida buning uchun 2021 yil boshida qilingan ish rejalarimiz bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Tibbiy ko'riklar o'z vaqtida o'tkazilyapti. Yil davomida tibbiy ko'rikdan tashqari chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar bo'ldi. Uylarga borib pensionerlardan xabar olish, ularga dori-darmonlar ajratish, kasalliklar o'rganib, shifoxonamizga gospitalga yotqizishlar planlari bajarilyapti. Yurtimizdagi tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalikni ta'minlash maqsadida hurmat tolmay ishlab kelayotgan ichki ishlar xodimlarini bugungi kasb bayramlari bilan tabriklayman. Sihat-salomatlik, uzoq umr tilab qolamiz. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning shahar va tumanlardagi bo'limlarida bugungi kun talablariga mos sharoit yaratilgan. Joriy yilda ham tizim xodimlari uchun qator qulayliklar yaratildi. Uch tuman ichki ishlar bo'limining yangi binosi qurib foydalanishga topshirildi. Bu tizimda mehnat qilayotgan xodimlar uchun katta imkoniyat eshigini ochdi. Shuningdek, moliya moddiy texnika ta'minoti boshqarmasi tomonidan ham xodimlarning oylik maoshlari, moddiy ta'minotlarni to'laqonli ta'minlash borasida ko'plab ishlar tizimli amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan, Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi hayotini uzoq tarixini o'zida jamlagan muzey ham faoliyat ko'rsatmoqda. Barcha hamkasblarimni 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayrami bilan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi Tergov boshqarmasi shaxsiy tarkibi nomidan samimiy tabriklayman. Ona vatanimiz mustaqilligini asrab avaylash, mamlakatimizda tinchlik, barqarorlik va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash borasida olib borayotgan mas'uliyatli hamda sharafli xizmatlaringizda ulkan muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Sizlarni yana bir bor kasb bayrami bilan chin yurakdan qutlab, barchangizga mustahkam sog'liq, xonadoningizda fayzu baraka, g'oyat mas'uliyatli va serqirra faoliyatingizda zafarlar tilayman. Har tongni osuda qarshilash, har bir oqshomni xotirjam kuzatish inson uchun cheksiz saodat. Yurt tinch bo'lsa, bugunidan ertasi yuksalsa,
odamlar baxtdan masrur yashasa ikki karra saodat. O'zbekistonimizning bugungi dorilamon kunlarida ona xalqimizning farovon hayotida hech shubhasizki ichki ishlar organlari xodimlarining munosib hissasi bor. Biz 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan mart jasur vatanimiz posbonlarini muborakbod etamiz. Hamisha xalqimiz tinchligini ta'minlashda fidokorlik sizga yor bo'lsin.